Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz, va bu yangi video. Xo'sh, biz bugun oddiy video bo'lmaydi. Biz Erangilda, ya'ni biz o'zimiz challenge qildik, Zuhriddin akhi bilan birga bo'lib, qayerdan bo'lib любой skin olib, voy, ya'ni uchli kaska, uchli jilet va biz esa eng keragi biz challenge qildik o'zimizga. Biz Erangilga tushib, qayerqa bo'lsa ham biz pistolet topib, unga qancha bo'lsa ham o'q olamiz. Na keyin eng kerakligi biz top 10 gacha, хотя бы top 10 gacha yetib borishimiz kerak. Va buni biz albatta uddalashimiz kerak. Xo'sh, endi esa Zuhriddin akhi salomlashadi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bizda yangi video. Bu yangi video ko'rib turibsizlar. Manda Lutfulloda katta o'zgarishlar bo'lgan. Hop, bizni mani shaxsiy fikrim bor. Biz kichkinamiz, to'g'ri, kontent challengelarimiz hamma qatori bo'libdi. Lekin sizlardan bitta iltimos borda. Просмотр lar ko'p yig'ilibdi, to'g'ri. Ayniqsa birinchi videomiz WoW o'ynaganimizda o'ta ko'p videolar просмотр yig'ildi. 289 ta. Ikkita просмотр, to'g'ri, просмотр bo'lsa kerak. To'g'ri, unda xatolarimiz ichida biz ustimizga kulganlar bo'lishi ham mumkin. Chunki hamma odam har xil. Iltimos, bizni поддержка qiling-a. To'g'ri, biz kichkinamiz, hali bu boshlanishda, lekin sizlardan iltimos. Sizlardan nima qilyapsizman? Bugun hayit kuni, Qurbon hayit kuni biz chiqazdik videomizni. Iloji boricha ko'proq like yig'ilish uchun men niyatim shunaqa. Iltimos, obuna bosmasani, obuna ham bo'lsang, iltimos sizlardan. O'tinib so'rayman sizlardan, iltimos. Like, obuna bo'lsanglar, iltimos. Sizlar bilan bu yangi videomizni boshlaymiz. Lekin iltimos, faqat like bo'lsanglar, iltimos sizlardan, iltimos. Like, поддержка qilinglar, iltimos. Bo'ldi, siz bilan o'zi yangi videoni boshlaymiz. Ketdik. Ha. Bismillah, omad tilaymiz. Ha. Xo'sh. Ko'rib turgan bo'lsan, ha, skinlarimiz ham o'zgargan. Ну, endi aytgim kelmabdi-yu, bo'pti, aytaveraylik. Biz ham man endi RP tushirdim. Ya'ni man o'zimni akkauntimda birinchi marta tushiribdim RP. Qo'limdagi skinni ko'rib turgan bo'lsani kerak. Bu 100% aniq. Bu RPda bor. Ну, o'zicha oldim. Bu meni olganimdan biri, haligi PUBG akkauntim qilganimdan beri birinchi donatim bo'ldi. Xo'sh, endi biz ko'rib turgan bo'lsani, hozir ikkalamiz, o'zi ikkalamiz solo bo'lamiz. Ikkala solo deb bo'lmaydi, duo deyiladi, to'g'rimi? Duo deyiladi. Solo, solo. Yo'q, solo bu bitta bo'ladi. A duo ikki kishi bo'ladi-da. Ha, duo bo'ladi. Ha. Hozir Pochinkiga eventga tushaylikmi? Yo'q, eventga tushmaylik, qiyin bo'ladi ancha. Pochinkiga tushish kerak emas. Ha, bo'lmasa Pochinkiga tushamiz, chunki bu вообще qiyin. Ha, voy. Stop. Xo'sh, biz esa o'yinni boshlayapmiz. Vaqtni cho'zmaslik uchun men ataylab nasini stop qilib turdik. Hozircha mikrofonni ba'zi bir boshqa odamlarniki yo'q ekan, o'shanga biz ham e'tibor bermaymiz. Xo'p, qara, hozir sen meni orqamdan kuzat. Qayerga tushamiz? O'zi men boshqa joyga aytib qo'yay-a. Boshqa mani uzilinglar deb. Orqamdan. Давай, boshla. Taklif ber. Tezroq bo'l. Tush, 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 tush. Tush. Yo'q, bu yerda песик kam bo'ladi-da. Bu yerda faqat avtomatli bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri, o'zgartir, o'zgartir, o'zgartir. Militariga boralikmi? Ulguramizmi? Mana yerda ular bor ekan. Qayda? O'sha yoqqa tushib, mana yerda. Ha. Mana shu yerga tushamiz. Ham yaqinda, to'g'rimi? Ha. YouTuber tushib, o'sha yoqqa. O'zi tezroq o'zi mana shular tushib, naki unaqa ketaveramiz orqa tarafga qarab. Parishlar ajoyib, Lutfulla. Ay, ha, bu dropdan tushib ko'ruvdi bir marta. Rosa xursand bo'lgandim. A, bugun bilmadim, ha. Mana birinchi песик, песик, песик. Mana песик paydo bo'ldi. Oy, песик emas, дробаш. Ome, ome, ome. Tez yo'qotamiz. Qoch, qoch, qoch. Bunaqa deylik, bunaqa deylik. Haligi boshqa bugun videomiz uchun narsa deymiz. Men ismi. Pistolet yo'qotaylik. Ya, chiqib bo'libdi qo'limda. Ha, bu yerda pistolet yo'qmi? Bu yerda pistolet Ha, bundoq qilib qo'y. Qo'limda Lutfulla. pistolet. Bundoq qilib qo'y, X qilib qo'y. Pistol kelsa beraman senga. Xo'p, men hozircha pistol topolmadim. Hozircha qidiramiz. Bugun Qurbon hayit bo'lgani uchun, alhamdulillah, menga rosa omad keldi-da. To'g'ri, rosa omadli keldi. И o'sha video qilmamiz, a? Lutfulla, mana yerda pesik bor. Qanaqa? Avtomat. Avtomatli. Yo'q, bu bo'lmaydi. Yo'q, bu bo'lmaydi. Yo'q, bu bo'lmaydi. O, pistolet topildi. Yaxshi. Ana kamonni ham hisobga olamizmi? Qaysini? Kamon bor-ku. Ha, yo'q. Uni olmayli. O'p tashlaverdim. Xo'p, umid qilamanki, biz yutamiz. Yo'q, ana pistoletli avtomat aytuvmi deysan? Ha. Ya, shu hisobga yo'q pistolet. Yo'q, a. Nimaga? Biz qayerdadir amana bo'ladi. Bo'lib bo'lmaydi oshna. Mana miltiq. U, uchirsang kerak. San aytsan. E. Mana orujga skinim bor-da, Lutfulla meni. Amala. Ya. O'zicha bitta pistol topdi. Anumi? Orujga hisob bo'ladi mana. Qaysi mana uni? Yo'q, anu pistolet avtomatli. Ha? Ey, biz bitta pistol olar ekanmiz. Nimaga? Bitta pistol olar ekanmiz, qizig'i. O'zi eng katta problema o'zi ana shu bo'ldi. Yur eventga, event kichkinasiga boramiz. Event kichkinasiga. Ey, mana yerda pistolet avtomatligi bor ekan. O, Ovo sanga. san. Yo, manda bor. Mana bu tasha bor, olgin. Menga tasha. Ey, bo'pti, xo'p, o'zi boraman. Man tepada uchinchi etajda. O'zi eng yomoni bizni pritsep. U pen topdingmi? Ha, birinchi Manga chiqqan. ashkera. E, Lutful, e, ma bitta orujga olar ekanmiz xolos. O'shada. Yur ketdi orqaga. Yo, mana shuni bor ekan. To'xtab turchi. Qani? Mana. E, mana shunga bagiga skinim bor meni, qoch. O, kaka o'tir. Ha, hayda boraman. Nega bo'lmabdi? To'xtab tur. Ping ishlamayapti. Yursansan? Tursan, ha? Nima bo'libdi? Bu xudoga shukur, mana qaytdi. Ozgina problema qoldi. Ozgina, u undan unchalik. Ping ishlamay qoldi, ping hammasi. Ha, biz kichkina event biz qaydimiz, o'zimiz topib qolaylik. Ha, bu to'p bo'ldi. Ana? Ha, mana o'zi biladi. Xo'p, hozir o'shadan mana bu ashinasi bormi, mana shu uni sari turibdi-ku 81 metrli. Ha, Ashina o'tishni o'rganib oldim. Yur, tush pastga. tushay mashina. Ha. Biz poyezddan yuramiz, eng qizig'i. Tush. Eng ve sen eng yomoni sen sumka topibsan. Men o'zi shuni o'tishni o'rganib oldim-da. Yomon zo'r ekan. Lutfulla, orqamdan yurasan? Event ichiga kirding? Ha, hozir eventdaman. Xo'p, men hozir juda ham ko'p marta ana UPM ham topdim. Evim o'shamiz yurib ketdi, qaraga. Mayli. Xo'p, men hozir ikkili kaska bilan birli jilet topdim. Hozir qarani. O'zi mani haligi ko'rgan bo'lsani, ashnasini atrofida narsa yurgan bo'ladi, qayerdadir. Sariq temir yo'litgan. Ashini mana oldiga borib, открытие bosasizlar, yana o'chish tugmasi bo'ladi. O'sha ozgina dumaladi. Mana. Ya, mana shu vektor o'layotgan narsa buzibdi vektorim. Yo'q. Yesandan o'nglayman. Xo'p. Xo'p, Yur ketdi bu yerdan. Yo, to'xtab tur, o'zi mana ochadi. Ochadi, bu yerda narsalar bo'lishi mumkin. Bir kishi keldi. Himoya qilib tura olasan? Ha, bo'pti, xo'p, boshla. Bot ekan-ku. Qani? Yaxshi, kallaga tegdi. Ha, u bilmadi kallaga tegdi, shunday. Yur. Ya, bu yerda uf, miltiqlar bor ekan, kerak emas ular. Chiq. Qaqa. Aylanamiz. Pachinkaga boramiz. Qanaqa aylanamiz, qanaqa pachinkaga boramiz? Yo'q, kill qilishimiz kerak. Bilaman, kill qilishimiz kerakligini, balki shundoq qilib ham shunday yashab qolishimiz mumkin. Mana ochaylik. Yur. Ko'p vaqt olmaydi. Yur. Menga ishon. Lutfullo, asab buzmang. Ochdi. Ve oxiri uch bo'ldim. Lutfullo, yur. Oxirida uch bo'ldim. Man o'zi ochdim. O'sha narsa senga kerak, ya. Конечно. Ochamiz. Nima qilasan? Oy, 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 shuncha narsa ya. Mana, sen kelmaganing uchun mana qara, menga o'zi titan narsasini berdi. Nimasini berdi? Haligi berdi, ey qo'limga bitta qo'yma. Tashladim-ku mana. Mana uchli sumka berdi. Bo'pti, xo'p, yuring, ketdi. Mana titan narsasi. Ha, ketdi, yur, ko'p gap gapirmang, he? E? Vektor ketib qoldi. Bo'ldi, ketdi. Qanasan? Tushmanaqa. Tush. Hozir qayerga borishimizni aniqlaymiz. Tushga men bunday olaman. Nima? Ketdi. Drop olamizmi? Sal drop. Biz event kattasiga boraylikmi? Yo'q, poyezdda ketgan yaxshi emasmi? Xavfsizlikroq. Event kattasiga surdi. Da. Mana da qanaqa? Ancha borishimizga. Mana, men belgilab qo'ydim. Mana belgilab bo'ldim. Voy, tezligini. Bu bagi. O'zi meni bitta savol qiynayapti-da, qanday qilib biz o'zi mana shu pistolet bilan birinchi to'pni o'lishimiz mumkin? Biz bunga hali aksessuarlar ulashimiz kerak qadam bo'lsa. A? Aksessuarlar ulashimiz kerak. Odammi deyman? Tak. İyi maşallah. Hop, ayda katta mashina. Yo, unchalik tez emas-da. No, qanaqadir uchinchi yo'lda gapirib o'tiribdi. İyi to'xta. Yur, narsaga chiqib olaylik, narsaga, poyezdga. Bu yerda ana odam tushgan. To'g'ri, velosipedda bildim. Aha. Men chekka-chekkariga qarab-qarab ketdim o'zi. Ko'rib qolsam boshlaymiz, tushunadi. Yo'q. Eventga sal berib qo'yding aytgancha. Bu yoqni narsani qara. Bedirib qo'yamizmi? To'xta. O'zini qo'liga. Drop qayda, sen qayda? Yo, ana, velosiped. O'y, qara, velosiped, samolyot. O'tirib olganimga qara. Ana odam. Qani odam? Yo, sen bilmaysan. Tushki, tush. Ko'zga chiqaylik, nima deysan? To'xtab tur. Qani turaman endi, tushunib Mana taraflarda, mana bularda. Masalada o'zi tushmay bo'libdi. Qani shu yoqqa bir ko'rachi? Balki o'zimdan cho'ntagimga o'zi bitta shot bo'lar. Biz mana shu yerda 3000 bo'lganini eshitdim. Mana bu ekan. O, men cho'zayda qanaqa professional tushmay qolibdi. Rosa ko'p narsalar turibdi-da. Tepaga chiq, ikkinchi etajga. Da, ketdim. Umuman sekin chiqindi. O'zi tepada ekan, voy. Tez, yaxshilab qarab tur. O'zi bir pastga tushib ketdim. A, bo'ldi, ko'rdim. Oyog'iga tegdi bir marta. Qani? Ana? Joni oqmagan. Oqqanam desa bo'ladi. O't. Voy, bitta ham o'qim tegmibdi-da, mana. U yotqizim. Aşağı tarafta ham odam bor. Ha, ko'rdim, o'sha yerda yotgan ekan bittasi. Kalla. Upaman bor-ku. Tushunmadim. O'zini gazzu. Lutfullo. O'le. Amali o'zini qayta olsam bo'ladi. Bega tushma, bega tushma. Qayerqa nimaga? Yo'q, bek uchun boshqa yoqda tur. Belgilab qo'ysangchi. Qara, o'sha yoqqa. Ey jinni. O'sha joyga yaqinroq joylarda tushib turaman, a. Ana qaytaradigan joyda tushaman. Belgilab qo'ydim esimcha. Lutfullo, savol olmagan narsani olib tashlaman-ku. Ey jinni, Firavun bor ekan. O'zi otasan shekilli. Awesome. Давай, sanda shuncha. Ey qoch. Ey. Ha. Yo'q, u kishi. Ha, manda o'zi mana bunday berib qo'limda PUBG. Xo'p. Bitta shuni o'qib olaylik. Nima kerak? Qayerga tushibsan? Ana shu tushdingmi? Ha, o'zimni oldimga tush. Ha. San yopolmagan narsalarni yopdim. Awesome. San yopolmagan narsalarni yopdim. To'rtta kel bilan yurimiz. Ey, anuli ham tushadi. Bizni topib yomon bo'ladi. O, bir revolver topdim man. Mana shu yomon zo'rga. Bilaman. Ular udarni tiqdi. Qani sen tepani olib ketsam aytgin, a? Tushaman. Tushdim. Tushsan. Shu. Ano, оружие topib qo'y menga. Oldin topdim. Mengami? O'sha. Yosh, yo'q bitta manga. Gaplar qilsan, buni qo'limga miltiq berib qo'ysa, xuddi mana challenjni yo'qotib qo'yishim kerak. Yo'q, bo'lmas. Nimani topdim? Men uni o'ldirdim-ku, Allani. Dushmanlarim o'ldirganni berib qo'yar edi-ku menga. Awesome. Оружие berib qo'yar, asoblarim buzilib ketdi-ku. Hamma noto'g'ri o'ylaydi-ku, bilasan. Aha. Xuddi PUBG ataylab qilibdi-da, yo'q. Ana, xuddi ustimdan, ay, ustimdan kulibdi-da. Poyezd keldi. Ko'z kelibdi. Ha. Chiqib olamizmi? Qani? Bekat yo'q-ku bu yerda. To'lamagan haqda, bizni o'qiyman. Ha, yur, yana mana shu yerda yuramiz. Ya, mana shunday hozir yetib olish kerak. Mashina bo'lgan edi, baggi ko'ruvdim. Mana o'shanga ketsin. Uni zo'r to'rtta keldi, zo'r qildim, ha. 3ta keldi. Ikkita qildim. O'zimi, o'zi tez o'sha yoqqa yetib olaylik. O'zim turib qo'rqasan, qo'yaylik. Yo'q, o'zi tez boraylik o'sha yoqqa. Biz eventga tushishimiz kerak-da. O'zi eventga boraylik. E, oshna, xavfli. Yana o'lib qolsa. Yo'q, biz avtobusga chiqib qolamiz. Yo'q, eda yurma. Xavfsiz joyga ketamiz. Siz? Ha. U ham mashina chiqsa nima? Shu o'zi mashinadan kiradigan bo'lsa, jonimiz qo'rqib ketadi. Yo'q, to'xtab turib, остановка. Bo'ldi, ko'rdim. Aa, nega остановка? Nimaga meni skinim chiqmaydi? Ana o'sha yerda ana остановка turibdi. Tez yetib olaylik. Awesome. Tez yur. Qani to'g'ri bo'lsa yur. Tushdim. Tushdim. E, Yo'q. Yo'q. Tushdim. Tushimiz. E, sen yetib oldingmi? Yo'q. Ha, bo'pti, mayli. Keyingi poyezd kutamiz, yur. Yo'q, mana shu yerda kutib turaylik. Ungacha unda sandiqlar bor. Shuni ochib turamiz. E, ani ikkita keldi. Sumkasini ko'rdingmi? Donatello sumkasi-ku. Havas qilib ketdi manda. O'ldirganimga piskit o'ldirdim. O'tirib turib, yo'q to'lib. Ha, endi. Krisa bo'lgandan keyin ana nima qilar? O, mana shu. Qo'limdan mana shu miltig'i berib qo'yavermagin, PUBG, iltimos sandan. Nima qilishim kerak san uni bermasligiga shuni tushuna olmay qoldim. Sumkani oldim. Suv olaylik, suv mumkin-ku. Ha, suv yo'q mumkin, hamma narsa mumkin, faqat оружие mumkin emas. Yur, o'chdi bizga. Bot ekan. O'ldiray o'lsin. E? Quloqlaylikmi? Keyin quloqlaymiz. Ha, sen o'ldirib qo'ysin, ha. E? Ha, yo'q. Kil chopdingiz. Lutfullo kill chopdi. Mayli. Seni xafaman, seni oq qildim. Gaplarni qaytarib olaylik-chi. To'rtinchini kim otdi bechora to'rtinchini? Iva. Yo poyezd kutaylikmi, yo ketaylikmi? Yo, poyezd kutaylik. O'z 1 minutdan keyin beda jo'nashimiz kerak. Смысле, qanaqasiga? O'zi qarachi kartadan. O'zi qarabdim. Xo'p. 2 minutdan keyin kelar ekanda, yur ketdi. Top 10 talik, top 30 talik kiramiz, oshnani ehtiyot qilib yurishimiz kerak. O'sha yerda jon to'ldirib. Awesome. Awesome. Ye, bizda ko'chirgan 3-chi ham narsa qilibdimi? Ana yeni chiqibdi. Go. Vay Qirolbek, Mirolbek deganlari. O'tdingmi? Ha, o'qimamış. Ana uni bizim mashinamiz. Qani? Qarang, g'alati bo'lardi. Revolver. Oo. Mashina yuraman, qarang. Evet, kirsin. No, qani, drop qaytashadi. San qarab tur, top 20 taga kirdi. Ya'ni 10 taga. Tashi, tashi, tashi. Uch taraf yuraver, uch taraf yuraver. Qani, men o'zim ko'raman. Yuraver, yuraver, o'sha yoqqa yuraver. Ana, ko'rdingmi? Ko'rdim. Tez bu. Emma shu. Sen yomon yetib olsa bo'ldi. Shuna jinnicha yo'lda yuribman. O'zim qiynab. Yur. Sana aytgan shekilli jinni. Shu Pochinkida ko'p kishi Pochinkiga yig'ilgan. Ha, va zomma o'shada. Ida, ve man zurka bu. Biz bu joyda kreslo qilib o'tiraylik. Ana остановка. Bu joyda kreslo qilib o'tiraylik, undan keyin oz odam qolganda bizdan chiqib, nagochni bo'lmaydi. Bu bir bizni Bu bir oson yo'l. Da o'tlan tagiga yashiraylik. Yashirinaylik. Ashiga yot, ashiga yot. Nimaga? Yot. Endi kreslo harom-ku. Vot uyga chiqib olaylik. Bo'pti. I Qurolbekda zo'r оружие bor ekanda. I M24 bor ekan. Hali. Qurolbekda. Tek. Sekin. Bir. Ana shu kirib olaylik. Yo'q, bu emas. Ha. Tom ochiq uyga chiqishimiz kerak. Tumi o'chiq. Ha, mana. Ana. Ha, mana emasmi? Manami? Qo'y. Marked a location. Marked a location. Ha. Oh my God. To'rtta ikki bilan yurishim to'rt I need a weapon. Xo'sh. Uhu. Hop, qanaqadir odamlar ham bizni o'zi video rolikimizni barbod qilyapti. Ey, men mana tomga chiqib olaymi? Qaysi tomga ko'rinib qolishing ham mumkin. Ey, o'lay, tushib ketib qol. Beda sirg'anamiz shekilli. Ay yur, beda sirg'anamiz. Shunaqa. Ey, odam. E, no. Ko'rding? Aha. Deydi. U meniki ham deydi. Yur, yoniga borib o'tishamiz. Tez o'qmanlashtirib olay. Otma, gol deydi. Ana ko'rdim. Chiqar turqini. E, siz yomon kechopsiz jigar. Va. Aytmasam kechopish biz vazifamiz. Ey, Ey, mashina, mashina. mashina. Qani? Ana, Ana, qani? ana. Ko'rdim. Marked a location. Nima, tez kerakli narsani tashlab yuboray. Ana, biz tomon keldi, yot. Yot. Hozir biz tomon kelibdi. Ana, bekat. Biz pistoletda chopamiz hammasini. Manga bir ikkita to'pish kerakda. Otmay tur. Otmay tur. Otmabdimizchi. Ko'rindimi? Mana ikkita pistoletdan hisob qilinadimi? A? Ikkitalik pistolet bor ekan. Парный MP. Yo'q. Aa, hisob qilamiz, to'g'rimi? Так, Baq aka. Samolyotga. Baq aka. Ketdim. Dropuniga tashlabdi. Tashlabdi. Ketdi tog'ga. Yur. Yo, tez bilali. Yana? Nima anu? Marked an airdrop. Ana. Ha, o'shani man aytibman-da. Birinchilik bo'lib yetib bormaymiz, bu gap aniq. Mana ko'k narsa nima ekan, ha? Ha. O'tdimi kimdir? Yo'q. Uchinchini chakakini yozib, chakakini o'chirib qo'yganmiz. Orqani kuzatib yurish kerak. Bir kishi undan o'lib qolsa ham mayli. Ha, biz top 11ga yetib olaylik. Biz kimdir o'ldirsa, biz top 11da 10da bo'lamiz. Bo'ldi, bittasi bo'ldi. Yiqilib tushibdi. Bitta. Oyog'iga qarab. Ha, narsaga chiqmoqchi bo'lgan. Jim, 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 jim. Jim, odam. Bo'ldi. Ko'rdingmi? Nima Yo'q. Bo'lishgan. Ana. O'tib turay, men buncha drop qo'yaman. Baqa qara, baqa qara. Bu ana odam. Ot. Bo'l, qochib ket. O, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ye, ikkisini o'ldirdim. Qoch. Jinni. Voy. O'zi manadan o'tibdi kimdir. O'sha yerda. Ha, ko'rdim. Tiydi, orqada. Orqamda, ey. San himoya qil. O'sha san qayg'arsan. Yo, endi manadan o'tibdi. San qayg'arsan. Mana aqirtgandim. Ma bu Ha, bo'ldi, ajab. Ajab, top. Yutdi. Bo'ldi, yutdi. Shuncha kill qildim, ha? Yo, endi. Ajab pistoletda bo'lsa ham normalniy mashinaga yetib keldi. O'shada qarani pistoletda bo'ldi, pistolet. Xo'sh. Ana birinchi o'rinni premium macho BST olgan. Premium macho olgan. Ha, endi. Hozirgi paytda nima derding? Shuni aytib. Hammaga omad tiladigan holatda biz Hali hozircha xayrlashmay turamiz. Xo'p, meni ham ozgina aytadigan gaplarim bor. Oxtima arpam olay. Shuncha payt endi qaramadim, jigarlar. Biz sizlarga shuncha vaqt qiynalib, azoblanib video olamiz. Ba'zi bir paytda sezgan bo'lsangiz ko'pincha pauza qilib turibdi. Chunki bizni yo endi meni o'zimni telefonim bor, lekin zuhurdan aqlida esa yo'q. O'shanga iltimos поддержка qilganda mana shundoq iltimos aytingni boshqalarga tarqatingni, salom bizni kanalimizga obuna bo'lishsin. Agar obuna bo'lishsa, yetarlicha obunachi bo'lsa, men o'zimga narsa ochsam bo'ladi. Haligi qancha просмотр, ya'ni 1000 ta просмотр qilsam, YouTube menga 5 sent to'ladi. Bu bilmayman qancha bo'ladi, 1000 so'm, bundan ham kamdir. Nechi pul? 1000 so'mdan kamdir-da. Nima? 5 sent. Ya'ni nima qilsa? Haligi men bitta narsa ochaman. Agar meni obunachilarim 100 ta yoki 1000 ta oshib ketsa, men bitta narsa ochaman. O'shanda menga просмотр lar, layklar uchun menga narsa berib turadi. Pul. Lekin o'sha yordamida zo'rdan pul yig'ib, lekin bu bolaga o'ziga normalniy telefon olib, biz indagi birga deyarli har kuni pul videolar olamiz. Undan keyin agar omadimiz kelib qolsa, biror kuni joy olib, ya'ni bitta bir xonali joyni o'sha yerda bitta studiya qilamiz va xudo xohlasa har 2 kunda yangi videolar paydo bo'lishi boshlaydi kanalimizda. Xo'sh, mana sizlarga video. Mazza qilib mana tomosha qilinglar, like bosishni unutmanglar va sizlar bilan xayrlashamiz. Bir xudo biladi. To'xta. Meni gapim bor. Sizlarga bo'lish aytgan gapim, iltimos jiddiy qabul qiling uni. Iltimos like, podpiska bosinglar, iltimos. Sizlardan uni bizga поддержка qilinglar. Chunki biz kichkinamizda hali. Hali biz kichkinamiz. Unaqa ko'p Haqiqiy youtuberlardagi kontentni qilolmaymiz. Endi xudo xohlasa, keyingi videomiz, xudo xohlasa, yana bilmadimu, keyingi videomiz, xudo xohlasa, hammani unaqa emas, hammani bunaqa qilib tashlaymiz. Chos qilib komotamiz. Ha, endi ha, aytgancha, keyingi videomiz agar omadimiz kelsa, bu safar endi sira spoiler qilaman. Bo'pti. O'zi biz keyingi videomizgacha o'zi biz hamma narsani gaplashib qo'ygandik bugun Qurbon hayitimizda hammaga ayollar bilan. Xo'p, keyingi videomizda nima bo'lishini aytaman. Biz yo, конечно, hayron qoldirmaydi odamni, ko'p so'z o'ritaman. Xo'p, yangi videomiz biz faqat bitta dona avtomatda o'ynaymiz. Chunki ko'pinchalar ikkita avtomat olib yuradi. Biz esa Bir dona. Ha, bir dona olamiz va yoniga balki pistolet qo'shib olamiz. Ama sizlarga aytganimdek, like, подписка. Like, подписка sizlardan kutib qolamiz. Ha. Xo'p. Mayli. Ha, hammani bilan xayrlashamiz. Hozircha Zuhriddin qiyin bitta ish paydo bo'ldi. Hammaga xayr. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.